soati darsimizdan boshlang'ich sinflar uchun kitobxonlik mavzusi berilgan. Kitobxonlik prezidentimizning e'tiboriga tushgan kitobxonlik haqida 5 tashabbusning bitta bosqichi ham kitobxonlik. Hozir o'quvchilarimizdan kitob haqida she'rlardan eshitamiz. Bolaga kitob bering. Zulfiya Mo'minova. Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Maloq qishoq kaptar dunyolarga